Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugun Urganch davlat universitetida ilmiy tadqiqot faoliyati samaradorligini oshirish bo'yicha olib borilayotgan ishlar to'g'risida qisqacha ma'lumot berib o'tmoqchiman. Urganch davlat universitetida ilmiy tadqiqot faoliyati asosan O'zbekiston Respublikasining 2030 yilgacha bo'lgan strategiyasida belgilab berilgan maqsadli ko'rsatkichlardan kelib chiqib amalga oshirilmoqda. Xususan Urganch davlat universiteti tomonidan 2030 yilgacha bo'lgan maqsadli ko'rsatkichlarga erishish uchun maxsus reja ishlab chiqilgan. Ushbu rejani, demak, universitetda hozirgi kunda ilmiy tadqiqotlar, innovatsiyalar va ilmiy pedagog kadrlar tayyorlash bo'limi, ilmiy va innovatsion ishlanmalarni tijoratlashtirish bo'limi, xalqaro reytinglar bo'yicha ishlash bo'limi, xalqaro aloqalar bo'limi, iqtidorli talabalarning ilmiy faoliyatini tashkil etish bo'limlari tomonidan amalga oshiriladi. Universitetda ilmiy tadqiqot ishlarini rivojlantirish, ilmiy tadqiqot ishlarini tijoratlashtirish va ularni samaradorligini oshirish bo'yicha asosan 4 ta yo'nalishda ishlar tashkil qilingan. Birinchidan, universitetdagi zamonaviy moddiy texnik bazalarni yaxshilash, zamonaviy laboratoriyalarni sotib olish, ilmiy tadqiqot ishlarini tijoratlashtirish, hududni muammolaridan kelib chiqib ilmiy tadqiqotlarni belgilab olish va ilmiy tadqiqotchilarni rivojlangan davlatlardagi ilmiy markazlarga va universitetlarga yuborish orqali amalga oshiriladi. Urganch davlat universitetida ilmiy tadqiqot faoliyatini rivojlantirish bo'yicha bir qancha ishlar amalga oshirildi. Xususan 100 nafardan ortiq yosh olimlar xorijiy rivojlangan davlatlarning universitetlariga uzoq va qisqa muddatli stajirovkalarga yuborildi. Urganch davlat universitetida tashkil qilingan innovatsion jamg'arma orqali universitet olimlarining ilmiy va innovatsion amaliy loyihalari moliyalashtirilib kelmoqda. Shuningdek, Urganch davlat universiteti olimlari tomonidan Scopus va Web of Science bazalariga kirgan jurnallarda chiqarilgan maqolalar doimiy ravishda rag'batlantirilib kelmoqda. Buning natijasida universitetda joriy yilda 350 ta maqola yuqori indeksatsiyalanadigan jurnallarda chop qilindi va universitet olimlari tomonidan 10 dan ortiq ixtiro va foydali modellar yaratildi. Bundan tashqari, universitet qoshida tashkil qilingan Xorazm innovatsion texnoparkida universitet olimlari tomonidan yaratilgan innovatsion ishlanmalar ishlab chiqarishga joriy qilingan bo'lib, joriy yilda 25 turdagi mahsulotlar ishlab chiqarish yo'lga qo'yildi va ushbu mahsulotlardan jami 3 milliard so'mlik daromad olindi. Bugungi kunda universitetda ilmiy va ilmiy pedagog kadrlar tayyorlash bo'yicha ham ko'p ishlar amalga oshirib kelinmoqda. Xususan, hozirgi kunda universitetda 8 ta ixtisoslashtirilgan ilmiy kengashlar faoliyat olib bormoqda va ular 20 ga yaqin ixtisosliklar bo'yicha falsafa doktori va fan doktori ilmiy darajalarini berib kelmoqda. Hozirgi kungacha universitetda 304 nafar PhD va fan nomzodi ilmiy darajasiga ega bo'lgan olimlar va 38 ta fan doktorlari faoliyat olib bormoqda va ular tomonidan bu yil 67 ta PhD va 5 ta fan doktori dissertatsiyalari himoya qilindi. Urganch davlat universiteti xalqaro reytingda o'z o'rnini mustahkamlash bo'yicha bir qancha ishlarni amalga oshirmoqda. Xususan, QS xalqaro reytingining 2025 yilga bergan ma'lumotiga ko'ra, Urganch davlat universiteti Markaziy Osiyo universitetlari ichida 44-chi o'rin, Osiyo universitetlari ichida 661-chi o'rinni egallagan. Urganch davlat universiteti olimlari xalqaro hamkorlik bo'yicha ham bir qancha ishlarni amalga oshirmoqda. Xususan, Yevropa ittifoqining Erasmus Plus dasturi doirasida Urganch davlat universitetida 3 ta yirik loyiha va 10 ta mobillik loyihalari amalga oshirilmoqda. Ushbu loyihalar doirasida universitetimizning bir qancha professor o'qituvchilari va talabalari Yevropa ittifoqining nufuzli universitetlarida malaka oshirish va o'qish imkoniyatlariga ega bo'lmoqdalar. Universitetda ilmiy tadqiqot faoliyatini samaradorligini oshirishning yana bir muhim jihatlaridan biri bu universitetda ilmiy va ilmiy uslubiy seminarlarni yo'lga qo'yilganligi bilan baholanadi. Hozirgi kunda universitetda faoliyat olib borilayotgan 42 ta kafedrada 80 dan ortiq
ilmi ve ilmi uslubi seminarlar faaliyeti yolga koyulgan. Şunindek, Ürgenç Devlet Üniversitesi'nde halkara konferansiyalarını təşkil kılış, yazgı mekteplerini təşkil kılış boyunca ham bir kança işler əmelge aşırılmaqda. Xüsusən, cari yılda Fransa'nın Simpa təşkilatı həmkarlığı da matematika sahası da yazgı mektep təşkil kılındı. Amerika Koşma Ştatlarının fən cəmğarması məblağları xüsabıdan IRIS dəsturu və ASI dəsturları dairəsində demək Amerikalik, Xitaylik və Özbekistanlık yaş alımlar üçün məktəblər təşkil kılındı. Bundan təşkarı xaricilik həmkarlar bilən 10-dan artıq xalqara konferensiyalar və 10-ga yaqın respublika konferensiyaları təşkil kılındı. Universitetdə zamanəvi laboratoriyalar bilən cihazlaş və maddi texnik bazasını rivojlantirish maqsadida byudjetdan tashqari mablag'lar hisobidan 10 milyard so'm mablag' ajratildi va bu ushbu mablag'lar fizika bo'yicha yangi markaz tashkil qilish va boshqa yo'nalishlarda zamonaviy laboratoriyalar olib kelish uchun sarflandi. Bundan tashqari universitetning maddi texnik bazasini yaxshilash, zamonaviy laboratoriyalarni olib kelish maqsadida Jahon banki, Osiyo taraqqiyot banki İslam Tarakkat Bankları bilen birge hemkarlıkta demek bu yenge zamanavi laboratoriyalarını alıp gelişki erişildi. Kelgüsü de üniversitette ilmi tatkat faaliyatının samaradarlığını yine de aşırış maksatda demek maksatlı kürsetişle bilgilengen demek bunu esasi maksatlı kürsetişlerimiz üniversitette ilmi pedagog kadrlarını salakiyatını 65% çıkarır. Şunindik üniversitette ilgar tatkikatlar merkezini teşkil kılış ve üniversitenin halkara reytingde top mingtelikke kirişini teminleştiren ibaret. İtibarlarınız için rahmet.